Müslüman alemde başımızda rahmet bu köleyetken, günahlarımızı mağfiret kılınadigen, amellerimiz 70 baravar derecede sahip kıbberledigen, mübarek Ramazan ayı keleyetti. Aramızda roze tutadigenler bar, elhamdülillah bar. Bir 10 gün, 15 günden beri mübarek olsun, damla hocaga mübarek olsun, ustaz mübarek olsun. Nima bilen? Kelayotgan Ramazon bilen. Xursand. Müslüman xursand bo'lish kerak. Yil 11 oy nafsimiz nimalarga buyurmadi. Hakalak otib, yoqa urdik, buyoqa urdik o'zimizni. To'kin dasturxon, qorin to'q, to'q yotib to'q turdik, kunduzi to'q yurdik. Endi bu Ramazon oyi birodarlar, insonni taqvosini oshiradigan, taqvo ilmini o'qiydigan malaka oshirish oyi bir oy. Bundan xursand bo'lish kerak. Bu oyni intiqlik bilan kutish kerak. Man fariha bi duhuli shahri Ramazon va hazuna li firoqihi harramallohu jasadahu ala nor deganlar payg'ambar aleyhissalom. Bir mu'min, bir inson Ramazon oyini kelishligidan xursand bo'lsa, ey Xudoga shukr, ey bir nafsimizni mana bu yerga turg'izib qo'yib, tiz cho'ktirib qo'yib, unga bir tarbiya beradigan, uni jilovini tortadigan oy kelyapti. Allohning rahmati yog'adigan oy kelyapti. Janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, Rajab Allohning oyi, Sha'bon mani oyim, Ramazon ummatimni oyi degan ekanlar. Bu ummatni oyi, xos oy kelyapti. Ey Xudo, salomat yetkizgin, ro'zalarga yetkizgin, ro'za tutishlik uchun meni salomat qilgin. Allohim, ro'zalarda gunohlarimdan foriq qilgin deb xursand bo'lib, Ramazon keldi, Ramazon o'tyapti, mazza qilib ro'za tutyapti. Ramazon tugayapti. Eh, bir pasda o'tib ketdi, voy, kechagina boshlandi, ko'z ochib yumguncha o'tib ketdi, yana bir oy bo'lsaydi deb xafa bo'lgan ummatimni Alloh taborak va taolo jasadini do'zax o'tida yonishga harom qiladi deganlar. Birodarlar, kelayotganligidan xursand bo'lib ketayotgan xafa bo'lgan insonga jasad do'zaxga harom bo'lsa, do'zaxdan qutuldi desa, o'zi ibodatdan maqsad nima? Xayri ihsonlarimizdan, hajlardan, zakotlardan maqsad nima? Shu do'zaxdan qutulishmidi? Axir mana shu maqsadimizga Ramazonni kelishligidan xursand bo'lib, ketishligidan xafa bo'lishligimiz o'zi kifoya qilar ekan-ku. Nima uchun biz xursand bo'lmaylik? Ramazonni fayzi futuhidan bebahra bo'lgan inson shaqiydir deganlar. Ramazon kelyapti, parvoyi palak, xursand ham bo'lmaydi, ishi ham bo'lmaydi. Ramazon keldi, na saharlikka turay, voy bugun Ramazon kelib qoldi, bugun roza tutishligim kerak demaydi. Bu yerda qancha musulmon bandalar taqvo qilaman, Alloh rozi bo'ladi deb ertadan sahardan turib saharlik qilib roza tutib 15-16 soat qiynalib nafsini tiyib har xil gunohlardan, g'ibatlardan, shahvoniy nazarlardan, tuhmatlardan, yolg'on gaplardan tilini tiyib, Xudo rozi bo'larmikin, Xudo meni ham kechirmikin, Xudo meni ham rozamni qabul qilarmikin deyursa-da, u bemalol ko'chada yeb ichib, qorin to'ygandan keyin nosoyi chekib, qorin to'ygandan keyin sigaret ichib, ey shundoq Xudo urganlar bor, Ramazon oyida mas bo'lib yuradiganlar bor ko'chada. Ramazon oyida oshxonalarda aroq ichib o'tadiganlari bor. Mana bular shaqiydir deganlar. Shaqiy degani bu do'zaxiy degani birodarlar. Ro'zani Alloh subhanahu va taolo roza to'g'risidagi oyatda a'uzu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallohu alazim. Ey musulmon bandalarim, siz bilan menga aytyapti. Bu yerda birorta g'ayri din yo'q hozir. Yo o'ris bormi birorta? Boshqa millat bormi? Yo'q. Hammangizdan hozir birma-bir so'z musulmonmisan sen? Ha, musulmonman. Mana musulmonni bolasiman deysiz. Hech kim bu yerda men munofiqman, yo kofirman, yo mushrikman demaydi. Hamma musulmon. Demak, bu xitob bizga, siz bizga. Ey musulmon bandalarim, sizlardan avvalgi o'tgan ummatlarga roza farz qilinganidek sizlarga ham roza tutishlik farz qilindi deyapti.
O'ylamaylik bu ro'zani faqat Muhammad alayhisolatu vasallamning ummatlariga farz qildi demaylik. Bizdan avvalgi o'tgan odam safiyullohgacha bo'lgan barcha ummatlar va ummatlarga kelgan payg'ambarlarga ro'za tutishlik farz qilingan. La'allakum tattaqun, taqvoni bir o'rganarmikin sizlar, taqvodorlik harakatini qilarmikin sizlar, taqvo haqida bosh qotir. Nimaga? Inson och qolganda, och qolgan insonni o'tayotgan azobini tushunishligi mumkin. To'q ikki dunyoda ochchi holini tushunmaydi. Yil 11 oy yeb ichib oldimizda, yeganimiz oldimizda, yemaganimiz orqamizda bo'ldimi? Har kuni bunaqa dasturxonlardan nechtasida o'tirdikmi? O'tirdik. Endi Ramazon oyiga kelib erta bilan sahar qilamiz. Birovni ishtahasi bor, birovni ishtahasi yo'q. Har holda bir burda non bilan, bir pelyo, bir xurta xurmo bilan bir saharlik qilamiz. Soat 11-12 ga borib, peshinga borib har qanday odamda ochlik, hissi uyg'onadi. Chunki kecha yeb yuruvdi-da, oldingi kuni yeb yuruvdi, bugun to'satdan o'sha oshqozon o'sha ovqat paytida baribir qiynaydi odamni. Ber dedi. Men och qoldim, menga oziqamni ber dedi. O'sha payt kelganda ochlik hissi tuyg'u uyg'onadimi? Demak, och qolgan inson aytadiki, "Ey Parvardigor, men yilon ikki oy yeganim oldimda, yemaganim orqamda, qornim to'q edi. Hamma narsa bor edi. Kecha yeb yurdim, bugun roza tutdim. Edak och qoldim. Men hozir yeyishligim mumkin emas. Pana pastamga kirib ham yeya olmayman, icha olmayman, qornimni to'yg'iza olmayman. Axir men endi bugun Ramazon ro'zasi sababidan bugun ochlikni nimaligini bilyapman. Yil 12 oy ochlar bor-ku. Bularni holi nima kechayotgan ekan? Bular nima yeyotgan ekan?" deb ochlarni holini his qiladi. Ochlarni o'tkazayotgan yil 12 oy azobini tanadan o'tkazadi. Chunki tabib tabib emas, boshidan o'tkazgan tabib deydi.